Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Samarqand Davlat Tibbiyot instituti yuqumli kasalliklar, epidemiologiya, teri va tanosil kasalliklar kafedrasi assistenti Ahmedov Shavkat Qurbonaliyevichman. Bugungi video ma'ruzamizning mavzusi gonoreya, ya'ni so'zak kasalligidir. Ma'ruzani rejasi. Ma'ruzani rejasi quyidagilardan iborat, ya'ni qisqacha ta'rifi, gonoreyaning qo'zg'atuvchisi, mikrobiologiyasi, erkaklar so'zagi, klassifikatsiyasi, klinikasi, erkaklar so'zagining asoratlari, ayollar so'zagi, klassifikatsiyasi, klinikasi, ayollar so'zagining asoratlari, qiz bolalar so'zagi, so'zakning diagnostikasi, so'zakni davolash va profilaktikasi. Sözak, yani gonoreya kasalligi. İnsoniyatga qadimda ma'lum bo'lgan kasallik hisoblanadi. Sözak grekcha gonoreya, nemischa trepper deb ham ataladi. Ya'ni gone urug', rohiya oqish, ya'ni urug' oqish degan ma'noni beradi. Aslida bu kasallikda urug' oqmaydi, ya'ni yering oqadi. Qadimda mana shu kasallikka chalingan erkaklarni ko'rgan odamlar urug'i oqayapti deb o'ylashgan va gonoreya so'zi bilan atashgan. Va keyinchalik mana shu so'z ham nazologiya sifatida qolib ketgan. Aslida uretradan urug' emas, yering oqadi, shuni esdan chiqarmasligimiz kerak. So'zakda asosan siydik tanosil a'zolari, ba'zan to'g'ri ichak, ko'z, og'iz shilliq qavatlari ham zararlanadi. Mana bu rasmda ko'ryapsizlar, ya'ni konjunktivit, uretrit, ayollarda vaginit hamda servisit holatlari ko'rsatib o'tilgan. Erkak va ayollarning jinsiy a'zolari. Bu rasmdan shuni bilishimiz mumkinki, umuman tanosil kasalliklarida, ya'ni jinsiy aloqa yo'lidan yuqadigan kasalliklarda erkaklarda va ayollarda shikastlanishi mumkin bo'lgan jinsiy a'zolar ko'rsatib o'tilgan. Bu yerda gonoreya, ya'ni so'zak misolida, masalan, erkaklarda uretradan tushgan infeksiya yuqoriga qarab ko'tarilib, avval oldingi uretrani, keyin orqa uretrani, keyinchalik prostata bezi, urug' pufakchalari va urug' yo'li, ya'ni follikul spermatikus orqali mayak ortiga va mayakkacha borishi mumkin. Ayollarda ham jinsiy aloqa vositasida qinga tushgan infeksiya uretra va qinning o'zini ham shikastlab, shuningdek qindan bachadon bo'yinchasi, bachadon trubalar va tuxumdonlargacha infeksiya o'tishi mumkin. Eramizdan avvalgi 2-asrda yashagan Galen bu kasallikka gonoreya deb nom bergan. Etiologiyasi: so'zakning qo'zg'atuvchisi gonokokni 1879-yil nemis olimi Albert Neisser topgan. Bu esa uni maxsus oziqli muhitda o'stirishga muvaffaq bo'lgan 1885-yilda. Mana yonida ikkita rasmga e'tibor beringizlar. Tepadagisi, ya'ni bu mikroskopda gonokoklarning ko'rinishi. Bu yerda yirik o'lchamda bo'lgan, yirik o'lchamda ko'rinib turgan narsalar bular leykositlar. Ya'ni ularning yonida to'p-to'p bo'lib, ya'ni juft-juft bo'lib joylashgan kichik o'lchamdagilar esa bu gonokoklar bo'lib hisoblanadi. Gonokoklar leykositlar ichida va leykositlar tashqarisida ham joylashishi mumkin. Pastdagi rasmda ham mana yirik o'lchamdagilar, bular leykositlar va kichik o'lchamda, ya'ni to'da-to'da bo'lib, juda kichik o'lchamda urug' bo'lib joylashganlari bu gonokoklar hisoblanadi. Bu Neisser gonoreya, mana shu Neisser topganligi uchun, ya'ni gonokok Neisser gonokoki ham deb ataladi. Mana ko'ryapsizlar, diplokok ko'rinishda, ya'ni juft-juft bo'lib joylashadi. Loviyasmon shaklda bo'lib, botiq tomoni bir-biriga qaragan bo'ladi. Endi gonokokning xususiyatlari, ya'ni qo'zg'atuvchining xususiyatlarini alohida to'xtalib o'tishimiz kerak bu yerda. Demak, birinchi, gonokoklar asosan silindrik epiteliyalarda parazitlar qiladi. Diplokok ko'rinishda bo'lib, loviyasmon shaklda, ya'ni botiq tomoni ichiga qaragan holatda. Demak, eni 0,7-0,8 mikrometr, bo'yi esa 1,25 mikrometrga teng. Antibiotiklar noto'g'ri qo'llanganda o'z shaklini o'zgartiradi va L formaga o'tib oladi.
leykosit ve trihomonadalarını içine kırıp oladı. Bu yerde gonoreyaga çalıngan bemorlarda köpünce gonokok infeksiyası alohida kelishi kam uchraydi. Ya'ni gonokok bilan birga qo'shimcha ravishda bu yerda trixomonadalar, xlamidiyalar, ureaplazma, mikoplazma yoki gardnerella viruslar ham qo'shilib kelish holatlari kuzatiladi. Leykosit va trixomonadalar ichiga kirib olganda bu diagnostikada muhim ahamiyatga ega chunki ko'pincha trixomonadalar ichiga kirib olgan gonokoklar oddiy sutmada ko'rinmasligi ham mumkin. Bazı ştamplari pensilinaza fermentini ishlab chiqaradi. Yosh o'g'il bolalar uretrasiga tushsa kasallik rivojlanmaydi, yosh qiz bolalar uretrasiga tushsa kasallik rivojlanadi. Ya'ni balog'at yoshiga yetgan yoki yetmagan bolalar haqida aytilyapti. Ya'ni balog'at yoshiga yetmagan yosh o'g'il bolalar uretrasida o'zgaruvchan epitelik bo'ladi. Biz yuqorida aytdik, gonokoklar silindrik epitelilarda parazitlar qilinadi. Yosh qiz bolalarda esa tug'ilgandan boshlab, ya'ni o'sha siydik tanosil yo'llarida silindrik epitelar mavjud bo'ladi va gonokoklar tushsa kasallik chaqiradi. Bo'yaganimizda metilinda havo rang, anilinda pushti rang, gramda manfiy bo'yaladi. Mana gonokoklar bu yerda ham ko'rinib turibdi, hurmatli talabalar. Demak, trixomonadalar ichiga kirib olgan holati. Demak, ikkinchi rasmda yirik o'lchamda xifchini bor parazitlar bular, trixomonadalar, ularni ichiga kirib olgan, ya'ni juft-juft bo'lib joylashgan gonokoklarni ko'rishimiz mumkin. Keyingi pastdagi rasmda esa gonokokning elektron mikroskop ostida tuzilishi ko'rsatilgan. Yuqish yo'llari. So'zak asosan jinsiy aloqa yo'li bilan yuqadi. O'zgartirilgan, ya'ni izvrashchenniy palovoy kontakt deyiladi. Jinsiy aloqa qiluvchilarda gonokoklar to'g'ri ichak yoki og'iz burun bo'shlig'i shilliq qavatlarini zararlantiradi. Bunday holat gomoseksuallarda ham kuzatiladi. Ba'zan so'zak bilan og'rigan qizlarning shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilmasliklari oqibatida ularning jinsiy a'zolaridan kelayotgan infeksiyalar ajralmalar to'g'ri ichak shilliq qavatiga tushib, uni yallig'lantiradi. So'zak 95-99 foiz hollarda jinsiy aloqa oqibatida yuqadi. Kasallik bemor foydalangan buyumlar, choy shab, sochiq va boshqalar orqali ham yuqishi mumkin. Bola so'zak bilan og'rigan onasidan tug'ilish vaqtida ko'zlariga so'zakni yuqtirib olishi mumkin. Ya'ni chaqaloqda bu gonobulinariya rivojlanishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun ham rabdomlarda chaqaloqlar tug'ilgan zahoti, ya'ni emlanadi, ko'ziga tetrasiklin mazi qo'yiladi. Bolalar so'zak bilan so'zak bo'lgan kattalar bilan birga yotganida umumiy tuvakdan, vannadan, tog'oro va boshqalardan foydalanganda ham kasallik yuqish ehtimoli bor. Mana bu rasmda ko'ryapsizlar. Ya'ni bola so'zak bilan og'rigan onasidan tug'ilish vaqtida to'g'ri yo'llardan ajraladigan ajralmadan ko'zlariga so'zakni yuqtirib olishida natijasida chaqaloqda gonobulinariya rivojlanishi mumkin. Shuning uchun ham tug'ruqxonalarda chaqaloq tug'ilgan zahoti uning ko'zlariga tetrasiklin yozib yurish zarur hisoblanadi. Mana ko'ryapsizlar bu rasmda ikkala ko'zda ham yiring ko'p miqdorda ikkala ko'z qavoqlar yopishib qolgan, shishgan, ya'ni o'tkir konnektivit, gonoreyali konnektivit yoki gonobulinariya klinikasi ko'rinib turibdi. Bola ko'zini ochishga qiynaladi albatta. Endi orogenital koitusdan so'ng gonokoklar bodomcha bezlari va tomoq shilliq qavatini birlamchi yallig'lantirishi mumkin. Yosh bolalar jinsiy a'zolaridagi infeksiyani bilmay, og'iz bo'shlig'ida yuqtirganliklari haqida adabiyotlarda aytib o'tilgan. Gonokoklik konnektivit kattalarda deyarli kuzatilmaydi. Shaxsiy gigiyenaga rioya qilmagan bemor uni o'z qo'li bilan yuqtirishi mumkin. Klassifikatsiyasi. Gonoreya ya'ni so'zak kasalligi asosan 3-3 ta ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni yangi so'zak, surunkali so'zak va yashirin latent so'zak. Yangi so'zak 3 xil klinik ko'rinishda, ya'ni o'tkir, o'rtacha o'tkir va sust kechadigan, ya'ni tarpit holatda kechadi. Yangi so'zak deb kasallik boshlanganidan boshlab to 2 oygacha bo'lgan muddatga yangi, ya'ni svejiy gonoreya deyiladi. 2 oydan keyin surunkali gonoreyaga, ya'ni surunkali so'zakka o'tadi. Yashirin so'zak bu kasallik yuqqan boshidan boshlab yashirin holatda, ya'ni latent holatda kechishi mumkin, ya'ni klinik belgilar deyarli kuzatilmaydi, asimptom kechadi. Shuning uchun buni gonokok tashuvchilik ham deb ataladi.
klinikası sözet bulgan ayol bilan cinsiy aloqa qilgan erkakda 3 5 7 kunlik yashirin ya'ni inkubatsion davridan keyin siydik chiqarish kanalidan sarg'ish ko'kimtir rangli giring ajrala boshlaydi. Kasallikning inkubatsion davri ba'zan 2-3 haftagacha davom etadi. Agar kasallik boshlanganiga 2 oydan oshgan bo'lsa, uni surunkali sözet deb yuritiladi. Bazı bemorlarda gonokok bo'lishiga qaramay kasallik hech qanday subyektiv yoki obyektiv belgilarsiz, ya'ni asimptom kechadi. Bunday holat yashirin latent sözak yoki gonokok tashuvchilik deb yuritiladi, buni yuqorida aytib o'tdim. Mana yangi o'tkir gonoreya. Yangi o'tkir gonoreyada, ya'ni inkubatsion davri o'tgandan so'ng erkak kishining jinsiy holatidan, ya'ni uretrasidan juda ko'p miqdorda sarg'ish gugurt rangli giring ajraladi. Mana bu yerda olat boshchasi qizargan, shishgan va ko'p miqdorda giring ajralib turganini ko'ryapsiz. Ya'ni o'tkir so'zak uretritining klinikasi. Bemor uretraning old qismida qichish, qizishish va achishish sezadi. Ayniqsa bemor ertalab siyganida bezovta qiladi. Uretra kanali og'zi yopishib, gipermiyalanadi, shishib ketadi. Siydikda shilimshiq va yiringli ipchalar ko'rinadi. So'ngra siyganda kuchli og'riq bo'lib, qattiq achishishdan, og'riqli ereksiyadan bezovta bo'ladi. Siydik kanalidan juda ko'p sarg'ish gugurt rangli giring ajralib turadi. Avvok tana ushlab ko'rilganda qattiqlashgan, bosganda og'riqli bo'ladi. Yallig'lanish kuchayganida ajralayotgan chiqindi qon aralash bo'lib, rangi sarg'imtir, jigar rang tusiga kiradi. Mana o'tkir gonoreyada uretraning old qismining yallig'lanishi mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni uretraning birinchi 3-4 santimetr qismi, boshlang'ich 3-4 santimetr qismi yangi o'tkir gonoreya davrida mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni keyinchalik infeksiya yuqoriga qarab ko'tarilavergan sari bu uretraning o'rta qismiga, keyinchalik orqa uretraga o'tib surunkali gonoreyaga aylanishi mumkin. Endi so'zak uretritida uretraning qaysi qismi zararlanganligini bilish uchun 2 stakanni sinama qilib ko'riladi. Buning uchun bemorga 2 stakanga bo'lib siyish buyuriladi. Avval 1 stakanga, keyin 2 stakanga siydiriladi. Bunda uretraning faqat oldingi qismi zararlangan bo'lsa, yiring siyish vaqtida siydik oqimi bilan yuvilib 1 stakanga tushadi. 2 stakandagi siydik tiniq bo'lib qolaveradi. Uretraning orqa qismi ham zararlangan bo'lsa, 2 stakandagi siydik ham loyqa bo'ladi. Kasallikning 3 haftasiga kelib, subyektiv va obyektiv belgilar, yallig'lanish alomatlari, yiring ajralishi o'z-o'zidan kamayadi. Ya'ni jarayon o'tkir osti va tarpid holatga o'ta boshlaydi. Yangi tarpid so'zak. Siydik chiqarish kanali atrofida shish, qizarish unchalik sezilmaydi. Ajralayotgan chiqindi miqdori kam, shilimshiqli, yiringli bo'lib, faqat ertalablari ajraladi xolos. Stakandagi siydikda 1-2 yiringli iplar cho'kmasi ko'rinadi. Bemorlar siyishdan oldin shu sohada achishish, qichishishga shikoyat qilishadi. Tarpid so'zak uretritida tezda surunkali so'zaklar o'tib, siydik kanalining orqa qismini zararlab, unda odatda prostata bezi va ya'ni moya ortiqlarining yallig'lanishiga olib kelishi mumkin va bu davo choralarini yana ham murakkablashtiradi. Surunkali so'zak. Agar bemor o'z vaqtida davolanmasa yoki palapartish davolansa, shuningdek parhez va davo rejimiga rioya qilmasa, jarayon o'tkirdan surunkaliga aylanadi. Shu o'rinda aytib o'tishimiz kerak, bunday yana gonoreyaga chalingan bemorlar ko'pincha boshqa soha mutaxassislariga murojaat qilishadi. Ya'ni o'g'il bolalar, erkaklar ko'pincha urologlarga, ayollar bo'lsa ular ginekologlarga murojaat qilishadi. Yoki uchastka vrachiga murojaat qilishadi. O'ziga tanish bo'lgan vrachga ya'ni sir saqlash maqsadidan murojaat qilishadi. Hatto aptekachilarning tavsiyasi bilan ham bir ikki xilda tabletka ichib o'zini davolaydi. Samolechene, ya'ni o'zini o'zi davolash deyiladi. Va mana shu ko'p miqdorda yiring ajralib turgan holat kamaya boshlagandan go'ya tuzaldim, sog'aydim deb o'ylab, mana shu holat ham o'tkir gonoreyaning surunkali gonoreyaga o'tib ketishiga sababchi bo'ladi. Xuddi shu hol gonokoklar preparatlar ta'siriga chidamli yoki organizm reaktivligi past bo'lganda ham kuzatiladi. Surunkali so'zak o'zining subyektiv va obyektiv belgilari bilan xuddi tarpid so'zakka o'xshab ketadi.
surunkali so'zakka chalingan bemorlarning 60% kam ifodalangan belgilar bilan kechadi. Ba'zan surunkali so'zak qo'zib turadi. Ayniqsa bemor achchiq, sho'r taomlar iste'mol qilsa, spirtli ichimliklar ichsa, jinsiy aloqa qilsa, yallig'lanish zo'rayadi. Surunkali so'zak asosida siydik kanalining boshdan oyoq zararlanishi yotadi. Bunda yallig'lanish o'chog'i bir kengayib, bir torayib turadi. Kengayish avvaliga yumshoq yallig'lanish infiltratidan iborat bo'lib, bora-bora chandiq to'qimasiga o'xshab qattiqlashadi. Siydik kanali torayib qolishi mumkin, striktura. Torayish anchagina bo'lsa, bemor siyganida og'riq turib, siyish jarayoni cho'zilib ketadi, siygandan keyin yana bir necha tomchi siydik keladi. Chov oralig'ida o'tmas og'riq, jinsiy funksiyasi buzilishi kuzatiladi. Odatda so'zakka chalingan, ya'ni surunkaliga chalingan bemorlarda u yoki bu asorat qolishi mumkin. Erkaklar so'zagining asoratlari. Erkaklar so'zagining asoratlari birinchi, ya'ni striktura, uretraning chandiqli torayishi. Asosan uretraning oldingi qismida paydo bo'ladi. Siyish akti cho'zilib, siydik oqimi ingichkalashib qoladi. Bemor siyishga qiynaladi, achishish hissi paydo bo'ladi. Bemor siygandan keyin ham 1-2 tomchi siydik keladi. So'zak prostateti, pala partish davolanish, parhez va rejimning buzilishi infeksiyaning prostatani ham zararlashiga olib keladi. Ya'ni dastlab kataral prostatit bu asimptom kechadi, ya'ni prostata bezining chiqaruv yo'llari zararlanadi. Bunda kechalari tez-tez ereksiya kuzatiladi, siyishning tezlashishi, siydik loyqalanadi. Ba'zan u tiniq bo'lsa ham unda ipir-ipirlar paydo bo'ladi. Mana prostata bezi, sog'lom prostata bezi va kasallangan prostata bezini ko'ryapsizlar. Sog'lom prostata bezida mana rangi ham o'zgarmagan, shishmagan, ya'ni siydik oqimi prostata bezidan prostata bezining ichidan o'tadigan siydik kanalining qismi bor. Ya'ni uretraning pars prostatika yoki pars membranasiya deyiladi. Mana shu yerdan siydikning o'tishi bemalol erkin siydik o'tayapti. Yallig'langan holatda esa aynan shu pars prostatika, ya'ni prostata bezining ichidan o'tadigan uretraning qismi pars membranasi ham deyiladi va yuqorida aytganimizdek qisilib qolgan, ya'ni shish va yallig'lanish sababli shuning uchun siydik orqaga qaytayapti, ya'ni qiynalyapti, qiyinchilikdan siydik chiqyapti. Bu yerda ham sog'lom va kasallangan prostata bezini ko'rishimiz mumkin. Endi kataral prostatitda barmoq bilan, ya'ni rektal tekshirganimizda prostata bezi barmoqlarga unchalik sezilmaydi. Follikulyar o'zgarishda esa qattiqlashgan tugunchalar seziladi. Surunkali prostatitda bezning bir bo'lagi yoki butunlay kattalashib ketishi mumkin. Bezning markazi yassilanib, bosganda qattiq og'riydi. Prostata bezi sekreti mikroskopda tekshirilgandan keyingina surunkali prostatit tashxisi qo'yiladi. Mana prostata bezining sekreti qanday bo'lish kerak. Normada bu rasmda e'tibor bersangiz, prostata bezining sekreti sog'lom odamlarda. Mana shu leykositlar 10 tagacha lisitin donachalari esa juda ko'p miqdorda bo'lishi kerak. Ya'ni prostata bezining sokiga, ya'ni shirasiga baho berganda lisitin donachalari bilan leykositlarning bir-biriga nisbati hisobga olinadi. Bu nafaqat surunkali gonoreya yoki tanosil kasalliklarida, balki boshqa sababga kelib chiqqan prostatitlarda ham, ya'ni non-specific prostatitlarda ham mana shu prostata bezining sokida lisitin donachalari va leykositlarning nisbati katta ahamiyatga ega. Demak, biz aytdik, normada leykositlar 10 tagacha, lisitin donachalari juda ko'p miqdorda bo'lishi kerak. Surunkali gonoreyada bu yerda lisitin donachalari kamayib ketadi, leykositlar juda ko'payib ketadi. Shuningdek, gonokoklarni ham bu yerda topishingiz mumkin. Demak, prostata bezi sekretida leykositlar soni 40 ta, 50 tadan undan ham ko'p miqdorda oshib ketadi. Ya'ni ular to'p-to'p bo'lib joylashadi, lisitin donachalari esa kamayib ketadi. Ko'pincha prostata bezining surunkali yallig'lanishlari urug' do'mboqchasi, ya'ni kallikulit va urug' pufakchalarining yallig'lanishlari, vezikulit, spermatosistit bilan birga kechadi. Bemorlarning 10% epididimit ham birga uchraydi. Gonokoklar urug' chiqaruvchi yo'l orqali, ya'ni funiculus spermaticus orqali uning antiperistaltik tarzda qisqarganida uretraning orqa qismida moyak ortiqligi o'tadi va epididimitga sabab bo'ladi.
uretranın orqa qismi shikastlanmagan bo'lsa ham gonokoklar u yerga uning oldingi qismidagi o'choqdan, infeksiya o'chog'idan limfagen va gematogen yo'l bilan ham o'tishi mumkin. Bunda yog'oq terisi qizarib shishadi, bezillab turadi, moyak ortigi kattalashib, qattiq og'riydi. Uruq chiqarib yo'li, ya'ni funiculus spermaticus zich tizimcha ko'rinishda qurilga seziladi, ya'ni funiculit deyiladi. Mana moyak ortig'ining zararlanishi epididimit, ko'ryapsizlar, moyak ortig'i qizargan, shishgan, moyak qobig'i ham yallig'langan, ya'ni periarxit. Bu jarayonga keyinchalik arxit, arxiepididimit holatlari ham kuzatilishi mumkin. Ya'ni bunda moyak odatda dastlab o'zgarmay qolaveradi. Ba'zan uning qobig'i, ya'ni gidroseli ko'rinishda yoki o'tkir periarxit ko'rinishda zararlanib, hatto arxitga ham o'tishi mumkin. Zamonaviy davo usullari qo'llanganda ham moyak ortig'ining shikastlangan to'qimalar asli holatiga qaytmaydi. Moyak ortig'ining dum sohasidagi infiltratlar butunlay so'rilib ketmay, balki unda qattiq chandiq qoladi va bu spermatozoidlar harakatiga to'sqinlik qiladi. Har ikkala moyak ortig'i yallig'lansa, azospermiya ro'y beradi va suzakning eng xavfli asoratı bepushtlikka olib keladi. Endi ayollar suzagi. Ayollar suzagi, ayollarda suzak infeksiyasi uretra, bartalin bezlari, bachadon bo'yni, shuningdek to'g'ri ichakni birdan shikastlantiradi va jadal kechadi. Keyingi yillarda ayollar suzagi tashxisini qo'yish uning 75-80% obyektiv asimptom kechishi hisobiga ham murakkablashmoqda. Mana ayollar suzagida gonokokli servisit va gonokokli faringit holatlarini ko'ryapsizlar, juda ko'p miqdorda yiringli ajralma ajralayapti. Gonokoklar avval uretraga, keyin bachadon bo'yniga tushib, ularni yallig'landiradi. Keyinchalik katta vestibulyar bezlar va to'g'ri ichakning quyi qismi zararlanadi. Ba'zan buzuq muloqot qilinganda, ya'ni o'zgartirilgan izvrashonni jinsiy aloqa qilinganda to'g'ri ichak va og'iz bo'shlig'i shilliq qavati infeksiya manbai bo'lib qolishi mumkin. Kasallikning 3-5 kun yashirin davri o'tadi. Ba'zan bu yashirin davr 14-15 kunga cho'zilib ketishi mumkin. Kasallikning subyektiv belgilari sustligi tufayli ayollar infeksiya yuqtirgan vaqtini aniq ayta olishmaydi. Klassifikatsiyasi. Bu yerda ham, ya'ni xuddi erkaklar suzagining klassifikatsiyasi bilan bir xil, ya'ni yangi suzak, surunkali suzak va yashirin suzak. Yangi suzak bu o'tkir, o'rtacha o'tkir va sust kechadigan ko'rinishda bo'ladi. 2 oygacha bo'lsa yangi suzak, 2 oydan keyin surunkali suzak deyiladi. Yashirin suzak bu boshidan asimptom kechadigan holat bo'lsa, yashirin so'zak yoki gonokok tashuvchilik deb ko'riladi. Kasallikka chalingan ayollarning 71-95%da so'zak uretriti kuzatiladi. Bunda asosan ayollar uretrasining qisqa, ya'ni 3-4 cm ekanligi va enligiga qarab erkaklarnikidan 1,5 marta enli bo'ladi, biroz yengilroq kechadi. Kasallikning o'tkir davrida bemorlar uretrani sanchib og'rishiga, surunkali davrida esa tez-tez og'riqqa siyishga shikoyat qilishadi. Obyektiv simptomlar. Uretra dahlizi hiperemiyalanib shishib turadi. Bosganda infiltratlanish va og'riq seziladi. Oqish sarg'imtir ajralma keladi. Para uretral yo'llar yallig'lanib, qo'lga tugunchadek seziladi. Mana ayollar, ya'ni so'zagi o'tkir, yangi o'tkir gonoreyada ayollar jinsiy a'zosining ahvoli. Bunda juda ko'p miqdorda yiringli ajralma ajralib kelib turadi, ya'ni sutka davomida. Shuningdek, ayollar bunda siyishga, og'riqqa shikoyat qilishadi. Ammo ayollar yuqorida aytganimizdek anatomofiziyologik xususiyatlarni kelib chiqqan holda jinsiy aloqa sodir qilib yuraverishadi erkaklarga nisbatan. Chunki jinsiy aloqa qilish ularga bunchalik og'riq bermaydi. Erkaklarda aksincha juda azob beradi jinsiy aloqa qilish. Shuning uchun ham erkaklar gonoreyaga chalinganda jinsiy aloqa qilishdan o'zini tiyishadi. Ayollarning asorat bermagan so'zagida odatda bachadon bo'yinining so'zakdan yallig'lanishi, ya'ni o'tkir so'zakda deyarli 85-90% holatda kuzatiladi. Bachadon bo'yinining tin sohasi qizarib, shishib turadi. Qindan shilimshiq yiringli suyuqlik chiqadi. Yuzaki eroziyalar hosil bo'ladi. Surunkali jarayonda shish, hiperemiyaga nisbatan follikulyar eroziya ko'p uchraydi. Bemorlarning umumiy ahvoli deyarli o'zgarmaydi. Ular asosan qichishish, achishish, chiqindi ajralishdan shikoyat qilishadi. Endi mana vaginit va servisit holati ko'rsatiladi.
bo'lgan, demak, qizarish, shish va ko'plab yirinli ajralmalar chiqib turibdi. Vulva va qinning so'zakdan yallig'lanishi ahyon-ahyonda uchraydi. Chunki bu a'zolarning shilliq qavati so'zak infeksiyasiga chidamli, ko'p qavatli yassi epiteliy bilan qoplangan. Vulva va qinning so'zakdan zararlanishi yosh qizlar, homilador ayollar va klimaks davrini boshdan kechirayotgan ayollardagina kuzatiladi. Bunday bemorlarning tashqi jinsiy a'zolari shishib, gipermiyalanadi. Klitor osti kriptalari, katta va kichik uyatlilarlar yuzasi qizarib, yiring bilan qoplanadi. Kichik uyatlilarlar shishib, yopishib turadi. Ba'zan yara chaqalanib, eroziyalanadi. Bemor og'riqqa, qichishishga, achishish va chiqindi ajralayotganiga molikdir. Bartalin bezlarining so'zakdan yallig'lanishi so'zak bartalinliniti uretra yoki bachadon bo'yinidan gonokokka giring o'tishi natijasida vujudga keladi va ayollar so'zagining 20-30% uchraydi. Katta vestibulyar bezlar yallig'lanishining 6 xil klinik ko'rinishi tafovut etiladi. Ya'ni birinchi yuza kanali kulit, ikkinchi kanali kulit, uchinchi soxta absis, to'rtinchi chin absis, beshinchi katta vestibulyar bezlar o'smasi, ya'ni kista, oltinchisi nodos tugun turlari tafovut. Endi yuqoriga ko'tariluvchi so'zak. Yuqoriga ko'tariluvchi so'zak albatta buni surunkali so'zak boshlanishi ham deyishimiz mumkin. Bu ayollarda parhez va rejim buzilsa, ya'ni jinsiy aloqa og'ir jismoniy ish qilinadigan bo'lsa, o'z vaqtida davo qilinmasa, organizm qarshiligi susayib ketsa, asorat bermagan so'zak asorat beradigan, ya'ni yuqoriga ko'tariluvchi so'zakka aylanib ketishi mumkin. Ya'ni bunga xuddi erkaklardagi erkaklar so'zagining surunkaliga aylanishidagi kabi, ya'ni dermatovenerologlarga, ya'ni kojvenerologlarga emas, boshqa soha mutaxassislariga murojaat qilish, o'zini o'zi davolash kabi holatlar yoki oxirigacha davolanmaslik, davolanishni chala tashlab qo'yish, biroz yengillashish kuzatilgandan dorilarni, antibiotiklarni to'xtatib qo'yish va hokazo. Mana shu surunkaliga, ya'ni yuqoriga ko'tariluvchi asorat beradigan so'zakka aylanishiga olib keladi. Yuqoriga ko'tariluvchi jarayon so'zakning eng og'ir ko'rinishi bo'lib, odatda kasallikdan keyingi birinchi va ikkinchi hayizdan so'ng boshlanadi. Bunda asosan qorinning pastki qismida og'riq turib, og'riq xarakteri yallig'lanish o'chog'iga bog'liq bo'ladi. Bemorning ko'ngli ayniydi, qayt qiladi, harorati ko'tarilib qaltiraydi. Salpingo ofarit, pelvia peritonit rivojlanishi mumkin. Demak, bachadon ichi yallig'langanda, endometrit bo'lganda shilimshiq qilib, bir talay siroz yiringli va qon aralash suyuqlik kelib turadi. Ayniqsa bemorda avvaldan agar boshqa ginekologik kasalliklar, masalan, adnexit, bachadondan qon ketish, bachadon bo'yi eroziyasi kabi kasalliklar bo'lsa, unda kasallik yana ham og'ir kechadi. Mana yuqoriga ko'tariluvchi so'zak, ya'ni endometrit, salpingo ofarit ko'ryapsizlar. Bu keyinchalik trubaning, ya'ni bachadon maylarining chandiqli bitib qolishiga va ayollarda uchraydigan trubni displodiya deyiladi, ya'ni trubaga aloqador ayollar bepushtligini keltirib chiqarishi mumkin. Yoki infeksiya o'sha bachadon trubasidan qorin bo'shlig'iga o'tib ketib, ya'ni chanoq bo'shlig'iga o'tib ketib, pelvia peritonitga ham sababchi bo'lishi mumkin. Pelvia peritonit bu kichik chanoqdagi visceral va parietal qorin pardaning yallig'lanishidir. Sinonimlari mahalliy peritonit yoki ayollardagi o'tkir chanoq peritoniti ham deyiladi. Qiz bolalar so'zagi. Qiz bolalar so'zagi asosan 2-8 yosh oralig'ida qiz bolalarda uchraydi. Qizlar so'zak bilan og'rigan onalari, qarindoshlari yoki o'zlariga qaraydigan ayollardan, ya'ni enagalardan odatda nojinsiy yo'l bilan kasallikni yuqtirib oladilar. Shaxsiy va umumiy sanitariya gigiyena qoidalari buzilganda, kasal bilan bir o'rinda yotilganda, chiqindilardan, shuningdek, ifloslangan vanna, tuvak, sochiq va boshqa predmetlar orqali ham kasallik yuqishi mumkin. Kasallikning shu yo'l bilan yuqishi 85-95% ni tashkil qiladi. So'zak bilan og'rigan qizlarning asosiy kasallik yuqtirish manbai onasi hisoblanadi. Qizlarning 80-90% so'zak o'tkir kechadi. Ayollar so'zagidan farqli o'laroq qizlarda asosan siydik tanosil a'zolarining ko'p qavatli yassi epiteliy bilan qoplangan sohalari zararlanadi. Bachadon va uning ortiqlarining zararlanishi odatda qizlarda kuzatilmaydi.
sözəkni davalaş. Asasən mütəxəssis dermatovenerologlar nəzarəti altında antibakterial, immunoterapevtik, mahalli və fizioterapevtik müalicələrini bir yola mükəmməl qollagan halda davalaşını tələb qılar. Məsələn, yangi, hali asorat bermagan sözəkdə faqat antibiotiklar bilan davolansa, asorat bergan hamda surunkali holatda kompleks davo usullari o'tkaziladi. Sözəkka qarshi qo'llaniladigan dorilarning turlari, miqdori va ishlatish usullari Sog'liq saqlash vazirligining sözəkning davosi va profilaktikasi ko'rsatmasida buyrug'ida ko'rsatib o'tilgan va shunga asoslanadigan standart. Erkak va ayollarning o'tkir sözəkida benzil penisilinning davo kursi 6 million ta'sir birlikte buyuruladı. Yangi tarpit xilining asorat bermagan hamda o'tkir asoratlangan erkaklar sözəkida yuqoriga ko'tariluvchi va surunkali sözəkda davo kursi 10-12 millionga yetadi. Bemorlar qonida antibiotikning konsentratsiyasini hosil qilish uchun davo katta dozada, ya'ni birinchi inyeksiyani 600 ming ta'sir birlikda mushaklar orasiga, keyinlarini esa 400 ming ta'sir birlikda har 3 soatda buyuriladi. Bitsilin demak, bitsilin 1, 3, 5 lar bir martalik dozasi 600 ming ta'sir birlikdan olinganda 6 ta inyeksiyalar orasida 24 soat o'tadigan bo'lsa, bir martalik dozasi 1 million 200 ming ta'sir birlikda qilib olinganda oradagi o'tadigan vaqt 48 soatni tashkil qiladi. Erkaklarning o'tkir, o'rtacha o'tkir va ayollarning o'tkir sözəkida 48 million ta'sir birlikda buyuriladi. Sözəkning boshqa shakllarida 6 million ta'sir birlikda har 24 soatda 600 ming yedinsadan bir boriladi. Ampicillin davo kursi 8 gram, ampiokus 500 mg'dan har 4 soatda 4-5 kun. Oksasillin davo kursi ya'ni 500 mg'dan 5 mahal jami 10 gramgacha. Rivamistin kuniga 3 gram, davo kursi 8 gram. Tetrasiklin davo kursi 8 gramlardan buyurib boriladi. Makrolitlar ham keng qo'llaniladi. Eritromisin 400 ming ta'sir birlikdan 5-6 mahal jami 10 million ta'sir birlikda, aliketrin jami 6 million ta'sir birlikda, erisiklin jami 3 gram, rifampitsin yarim sun antibiotik 300 mg'dan birinchisi ya'ni 600 mg'dan har 6 soatda ovqatdan 30-60 daqiqa avval beriladi, davo kursiga 3 gram. Shuningdek, sefalosparinlar, aminoglikozidlardan ham keng foydalanishimiz mumkin. Penisilin bilan davolash yaxshiroq bermasa yoki bemorning bu dorilarga sezgirligi yuqori bo'lsa, bu holda sulfanamid preparatlar buyuriladi. Dastlab sulfonamitoksin va sulfadimitoksin 2 kun 1,5 gramdan, keyingi kunlar 1 gramdan 3 mahal. Jami davo kursiga 15 gram buyuriladi. Organizm reaktivligini oshirish uchun spesifik, ya'ni gonokokli zarbob va non-spesifik piraginal, prodiazan, levamizol, kaliorotat, metiluratsinlar tavsiya etiladi. Mahalliy davo sifatida uretrani 1ga 6000, 1ga 10000 nisbatidagi kaliy permanganat eritmasi bilan yuviladi. Kanalga 0,25% da kumush nitrat yoki 1-2% da protokol eritmasi yuboriladi. Shu maqsadda zamonaviy preparatlardan masalan berishimiz mumkin. Miramistin bilan yuvishimiz mumkin. Xlorgeksidin, dioksidin eritmalari bilan ham uretrani yuvishimiz yaxshi natija beradi. Polimiksin ham ishlatishimiz mumkin. Uretraga metal bujlar kiritiladi. Agar struktura asorati berilgan bo'lsa, ham keyinchalik tampon qo'yiladi. Fizioterapevtik usullardan parafinoterapiya, diatermiya, elektrofarez, yuqori chastotali terapiya, massaj muolajalari surunkali va asoratli kechishda yaxshi naf beradi. Sözəkning klinik belgilari bo'lmasligi hamda zararlangan sohadan chiqadigan ajralmani tekshirish natijalarining manfiy bo'lishi kasalni sog'aygan deb hisoblashga imkon beradi. Tekshirish natijalari manfiy bo'lsa, bir oydan keyin provokatsiya yana takrorlanadi, ya'ni kasallik belgilari sun'iy ravishda qo'zg'atiladi. Buning uchun albatta piraginal, prodigazan kabi inyeksion ko'rinishlarda ham qilish mumkin yoki alimentor usulda, ya'ni spirtli ichimliklar qabul qilish, tuzlangan bodring, achchiq har xil salatlar yeyish ham tavsiya etilib, undan keyin surtma olib tekshirib ko'riladi. Shundan keyin ham surtmasi toza chiqsa, bunda toza deb qabul qilishimiz mumkin, hisoblashimiz mumkin. Sözəkni boshdan kechirgan bemorlar 2 oy mobaynida dispanser va laboratoriya tekshiruvlari nazoratida bo'ladilar. Ayollar kam deganda 2 hayz sikli davrida kuzatiladi. Infeksiya manbai aniqlanmagan bo'lsa, bemorlar jami 6 oy hisobda turadi. 6 oy o'tgach uni hisobdan chiqariladi.
bazen sözek zahım infeksiyaları bilen birge kep kalışı mümkün. Yani gonorreya bilen zahım kasallığı birge kep kalışı mümkün. Dip guman kılınken de ular da uşa payda, yani sözek bilen bağlanıp yürgen payda sifilis kasallığı hem serologik teşhisi alıp varlar. İtibarlarınız için rahmet. Maruzamız.